ilmu ma'rifat bilan sehru jodu bir-biriga qarama qarshi, alov bilan suvdek gap. Ilmu ma'rifat rivojlangan joyda sehr yo'qoladi. Sehr rivojlangan joyda demak ilmu ma'rifat yo'qolgan bo'ladi. Odamlar gumonlar, xayollar, bilmaydigan g'oyib va hokazo narsalarga ishonib ish qilishni boshlaydi. Go'yoki oldi tuman, to'liq tuman, bir qadamlarini ko'ra olmaydi. Tavakkaliga qadam bosib ketaveradi. Gumon bilan shu tumanning orqasida yaxshi bir yo'l bo'lsa kerak deb qadam bosaveradi. Va ketma-ket jarga qulab ketaveradi. Allohni o'zi asrasin. Shuning uchun ham bizlarning dinimizda sehr qat'iy harom qilingan.